Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan Amerika saviyasi xodim Jahongir Juma. Xudo xohlasa Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishi bo'yicha registratsiyamiz boshlandi. Uni ko'rib turgan endi aeroportdan olmaydi mana. Stressda Xudo xohlasa Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishi bo'yicha 25ga o'tar kechasi o'tayotgan Aeroflot kompaniyasiga boshlangan. Mana joylar to'lgan, hech qanaqa joy. Xohlasa telefon qilgan holda bog'langan holda kelarasida qo'ldan kelgancha yordamlar qilib, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib o'tkazishga harakat qilyapmiz. Amerika saviyasi xodimlarini kuzatishda davom etinglar. Qo'llaringdan kelgancha bir dona bo'lsa ham like bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha har kunlik passajirlarni kelib o'zimiz chiroyli qilib kuzatishga harakat qilyapmiz. Telegram kanalimiz 30 mingtalik obunachiga ega. Boshqa bizning bironta kanalimiz yo'q. Aldanib qolmang. Biz nomerlarimizni qo'yib reklama qilib, o'zini lichkasiga yozinglar, meni lichkamga yozinglar deb profillarda nomeri yo'q profillarda masalan yozinglar deb yozadi. Ular joylariga aldanib qolmang. Emailni telefonga bog'lanasiz, telefon raqamini saqlanib qilasiz, keyin aloqaga chiqib saviyasi qonunlarni kuzatishda davom eting. Bitta like bosib kengroq tarqating.